Assalomu alaykum. Xabarlar.uz kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bugun dasturimizda Shavkat Mirziyoyev Mirza Azizov vafoti munosabati bilan ta'ziya bildirdi. Tezkor xabar: virus sabab oshxonalar va avtobuslarda o'rinlar soni 50% gacha cheklanadi. Aviachiptalar narxining haddan ziyod yuqoriligi yuzasidan senator so'rovi yuborildi. Navoiyda fermerning qabri nega ochildi? Rasman 18-apreldan karantin kuchaytirilishi va qayerlar yopilishi ma'lum qilindi. Abror Muxtor Ali ma'ruzalari bo'yicha aholiga ogohlantirish berildi. Endi esa batafsil. Oshxonalar va avtobuslarda o'rinlar soni 50% gacha cheklanadi. Ovqatlanish muassasalarida o'rinlar va avtobuslarda o'rindiqlar soni 50% gacha cheklanadi. Bu haqda maxsus komissiya yig'ilishida ishtirok etayotgan O'zbekiston axborot muxbiri xabar bermoqda. Qayd etilishicha, endi barcha umumiy ovqatlanish muassasalarida o'rinlar 50% gacha cheklanadi. Biroq 100 kishidan oshmasligi nazorat qilinadi. Bundan tashqari, avtobuslarda o'rindiqlarning soni 50% gacha cheklanadi. O'z navbatida avtobuslar soni ko'paytiriladi. Abror Muxtor Ali ma'ruzalari bo'yicha aholiga ogohlantirish berildi. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda Abror Muxtor Alining ayollar uradigan erkaklarni yoqtirishi haqidagi ma'ruzasi tarqalgan edi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi matbuot xizmati holat yuzasidan ogohlantirish berdi. Unda O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi matbuot xizmatida o'rindoshlik asosida faoliyat yurituvchi Abror Muxtor Alining ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan chiqishlarini muallifning shaxsiy qarashlari sifatida qabul qilinishi so'ralgan. Texnik nuqtai nazardan ekspertizaga muhtoj va ko'rinishidan bayonotning bir qismi bo'lgan chiqishda aytilgan fikrlar ham diniy, ham dunyoviy tomondan keskin tanqidga loyiqdir, deyiladi xabarda. Matbuot xizmatiga ma'lum qilinishicha, Abror Muxtor Ali o'z chiqishiga izoh bergan va ayollardan uzr so'ragan. Unga bundan buyon chiqishlari mavzusiga va mazmuniga alohida e'tibor berish tavsiya qilingan. Shavkat Mirziyoyev Mirza Azizov vafoti munosabati bilan ta'ziya bildirdi. Avval xabar berganimizdek, Milliy teatr va kino san'atining taniqli namoyandasi, O'zbekiston xalq artisti Mirza Azizov og'ir kasallikdan so'ng shu yil 15-aprel kuni 58 yoshida vafot etdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev san'atkorning vafoti munosabati bilan ta'ziya bildirdi. O'z faoliyatining ma'no mazmunini xalqimizga, jonajon vatanimizga sidqi dildan xizmat qilishda deb bilgan san'at fidoyisi, mamlakatimizda o'tkazib kelinayotgan barcha ommaviy madaniy tadbirlarning faol ishtirokchisi edi. U 2016-yildan boshlab Muqimiy nomidagi O'zbek davlat musiqiy teatri direktori lavozimida samarali mehnat qilib, 80 yillik shonli tarixga ega ushbu san'at dargohining moddiy-texnik bazasi va kadrlar salohiyatini mustahkamlash, repertuar tarkibini zamonaviy va tarixiy asarlar bilan boyitishga, iqtidorli aktyorlarni tarbiyalashga munosib hissa qo'shdi. Katta ijod va hayot tajribasiga ega bo'lgan Mirza Azizov xalqimiz, avvalambor yoshlarimizning madaniy saviyasini yuksaltirish, ularni milliy va umuminsoniy qadriyatlar, ezgulik va vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ma'naviy hayotimizni turli tahdid va xurujlardan himoya qilish yo'lida chinakam fidoyilik namunasini ko'rsatdi. Mirza Azizovning o'zbek teatr va kino san'atini rivojlantirish borasidagi xizmatlari davlatimiz tomonidan munosib taqdirlandi. U O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston xalq artisti faxriy unvonlari bilan mukofotlangan edi. Taniqli san'atkor, samimiy va kamtarin inson Mirza Azizovning yorqin xotirasi qalblarimizda hamisha saqlanib qoladi. Joriy yilning 18-aprelidan O'zbekistonda karantin qoidalariga amal qilinishining nazorati yanada kuchaytiriladi. Bu haqda Bosh vazir Abdulla Aripov ishtirokidagi maxsus yig'ilishda so'z borgan. Unga ko'ra, bog'cha va maktablarda kasallanish holati aniqlansa, ularning faoliyatini zudlik bilan to'xtatish va 2 haftaga karantinga olish belgilandi. Ushbu vaqt mobaynida ular onlayn tartibida faoliyat yuritadi.
Yirik savdo majmualari va bozorlarda, do'konlarda karantin qoidalariga qat'iy amal qilinishi, jumladan qo'llarni antiseptik vositalar bilan zararsizlantirish, odamlarning tibbiy niqob taqishi, ijtimoiy masofa saqlashi qat'iy nazorat qilinadi. Ayni Ramazon oyida taroveh namozlarini ochiq hududlarda ado etish, iftorliklarni imkon qadar oila davrasida yoki 100 kishidan oshmagan holatda o'tkazish zarurligi ta'kidlandi. 1-maydan boshlab konsert tomosha tadbirlarini yopiq maskanlarda o'tkazish kabi qator cheklovlar belgilandi. Aviachiptalar narxining haddan ziyod yuqoriligi yuzasidan senator so'rovi yuborildi. Aviachiptalar narxining haddan ziyod yuqoriligi yuzasidan Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi raisiga senator so'rovi yuborildi. Senat ma'lumotlariga ko'ra, narx belgilashda fuqarolar tushib qolgan tanlovsiz, murakkab vaziyatdan insofsizlarcha foydalanilmoqda. O'zbekiston Oliy Majlisi Senati ayrim yo'nalishlarda samolyot turi deyarli bir xil bo'lishiga qaramasdan, aviachiptalar narxlari haddan ziyod baland ekanligini ma'lum qildi. Jumladan, bugungi kunda parvoz vaqti 1 soat 10 daqiqa bo'lgan Toshkent-Olmaota yo'nalishi bo'yicha aviachiptaning narxi faqat bir tarafga 4.700.000 so'mni tashkil qilmoqda. Holbuki parvoz vaqti 3 soat 40 daqiqadan iborat Toshkent-Moskva yo'nalishi bo'yicha aviachipta narxi 4.200.000 so'm. Toshkent-Riga yo'nalishi bo'yicha 2.800.000 so'm. Toshkent-New York yo'nalishi bo'yicha esa 6.500.000 so'm etib belgilangan. Ko'rinib turibdiki, parvoz vaqti 1 soat 10 daqiqa bo'lgan Toshkent-Olmaota yo'nalishi bo'yicha aviachiptaning narxi undan bir necha soat ko'p parvoz qilinadigan yo'nalishlar uchun belgilangan narxlardan sezilarli darajada yuqoridir. Ushbu tushunarsiz holat fuqarolarimiz uchun qator qiyinchiliklarni yuzaga keltirmoqda. Senat ma'lumotlariga ko'ra, aholi bilan joylarda o'tkazilgan muloqotlar va tegishli tahlillar shuni ko'rsatdiki, mas'ullar narx belgilashda fuqarolar tushib qolgan tanlovsiz, murakkab vaziyatdan insofsizlarcha foydalanmoqda. Zotan Qozog'istonga chegaradan piyoda yoki avtotransport vositasida o'tishga Qozog'iston tomonidan pandemiya sababli taqiq qo'yilgan. Va bizning mas'ullarimiz ana shunday sharoitda fuqarolarimiz majburligidan ham qimmat narxda chipta sotib olaveradi degan ishonch bilan o'z yurtdoshlarining manfaatlariga zid harakat qilmoqda, deya qayd etdi parlament yuqori palatasi. Oqibatda ishlash yoki boshqa maqsadlarga qo'shni Qozog'istonga ketayotgan fuqarolarimiz yana asossiz va ortiqcha xarajat qilishga majbur bo'lmoqda. Yuqoridagilarni inobatga olib, Senat Toshkent-Olmaota yo'nalishi bo'yicha aviachiptalar haddan ziyod yuqori narxda sotilayotganligini o'rganib chiqib va natijasi borasida ma'lumotlarni taqdim etish yuzasidan O'zbekiston Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi raisi Shohrux Shorahmedovga senator so'rovi yubordi. Navoiyda fermerning qabri nega ochildi? Navoiy viloyati Xatirchi tumanida xatirchilik fermerining qabri ochildi. Ammo ekspertiza xulosalari yaqinlariga ko'rsatilmayapti. Sarlavhasi ostida tarqalgan xabarlarga viloyat prokuraturasi izoh berdi. Xabarga ko'ra, Xatirchi tumanidagi Qahramon kanalidan M.M.ning jasadi jarohatlarsiz topilgan. Shuningdek, 2021-yilning 31-mart kuni viloyat prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat protsessual kodeksining 375-moddasiga ko'ra tergovchi ayblov xulosasi sudga yuborilishi yoki ish tugatilganligi to'g'risida jabrlanuvchi, da'vogar, javobgarlarning vakillariga xabar qiladi. Agar ular xohlasa, barcha ish materiallari bilan tanishtiriladi. Ma'lum bo'lishicha, holat yuzasidan hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.